hammalaringn xabarlaring bor koronavirusga chalinganlarni soni hozirgi kungacha besh ming uch yuzdan oshdi ularning bir nafari davolanmoqda sog'ayganlar yetmish besh foizni tashkil etmoqda lekin xotirjamlikka berilishga aslo haqqimiz yo'q nimaga desangiz o'zlaring ko'ryapsizlar yurtimizda ham iqtisodiyotni tiklash bo'yicha kurash bo'lyapti ham pandemiyaga qarshi juda katta kurash bo'lyapti hozirgi vaqtda respublikamiz tuman va shaharlarini 34 tasi qizil va 24 tasi sariq hududlarga bo'lindi so'nggi ikki hafta davomida koronavirusga chalinganlar soni yurtimizda keskin oshgani kuzatilmoqda man oldingi chiqishlarimda ham aytgan edimki biz juda ko'p fuqarolarimizni chetdan olib kelyapmiz albatta bu ham bizga salbiy ta'sir ko'rsatyapti lekin olib kelmasak ilojimiz yo'q o'zimizni fuqarolarimiz eng yomoni bu balo aholi o'rtasida ham ko'plab aniqlanmoqda jumladan toshkent shahrida so'nggi ikki hafta ichida kasallikka chalingan besh yuz ellik bir nafar fuqarodan to'rt yuz sakson ikki nafari aynan aholi orasida aniqlangan eng og'ir masala mana shu albatta bu holat hammamizni jiddiy tashvishga solishi kerak ayniqsa ellik yettita holatda virusni yuqtirish manbai aniqlanmasdan kelyapti bu juda bizni xavotirga solyapti toshkent shahar toshkent viloyati navoiy va qashqadaryo viloyatlarida vaziyat murakkab bo'lib turibdi toshkent viloyatida 734 holatdan 79 tasi, navoiy viloyatida 108 ta holatdan 83 tasi, qashqadaryo viloyatida 51 ta holatdan 48 tasi da virus aholi orasidan aniqlangan shundan navoiyda 25 ta, toshkent viloyatida 22 ta, qashqadaryoda 3 ta holatda virus manbai hamon noma'lum bo'lib turibdi bularni barchasi koronavirus bilan bog'liq vaziyat tobora murakkab tus olib borayotganini ko'rsatib turibdi bugun pandemiyaga qarshi kurashda xushyorlik va mas'uliyatni bir karra emas o'n karra oshiradigan yangi bosqich boshlanmoqda desak to'g'ri bo'ladi nimaga o'n karra biz iqtisodiyotni inobatga olib karantinni yumshatyapmiz shu bilan birgalikda karantin normalariga kelishganimizda bir karra emas o'n karra e'tibor berish kerak man birinchi kundan karantin sharoitida yashash va ishlashga o'rganishimiz kerak deb aytganman lekin agar shunday davom etaversa majbur bo'lamiz ko'p viloyatlar ko'p shaharlarni yopishga viloyat rahbarlari toshkent shahar <laughs> rahbari ham aholi xavfsizligini ta'minlab iqtisodiyotni ham qanday tiklash bo'yicha odamlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha o'zlari taklif berishlari kerak qanchalik qiyin bo'lmasin bu bosqichda karantin qoidalariga qat'iy amal qilishimiz har bir ishimizning ehtiyotkorlik bilan oqibatini puxta o'ylab nafaqat o'zimiz balki oilamiz va farzandlarimiz oldidagi mas'uliyatni chuqur his etib bajarishimiz kerak aks holda barcha say harakatlarimiz yo'qqa chiqishi hech gap emas ishonchim komil ancha bilim va tajriba orttirgan matonatli xalqimiz bu bosqichdan ham albatta munosib o'tadi respublika komissiyasi maxsus komissiya pandemiya sharoitida ijtimoiy va tijorat infratuzilmalari faoliyatini yo'lga qo'yishda karantin qoidalarini ta'minlamagan hududlar korxona va tashkilotlar rahbarlariga nisbatan javobgarlikni oshirish choralarini ko'rsin va taklif bersin kerak bo'lsa rahbarlarni ham ishdan olishga majbur bo'lamiz nimaga desangiz bu odamlarni xavfsizligi bilan bevosita bog'liq sog'liqni saqlash vazirligi axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligi milliy teleradio kompaniya ommaviy axborot vositalari orqali targ'ibot tashviqot hamda tushuntirish ishlarini kuchaytirish kerak mudofaa vazirligi sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi bilan birgalikda o'z faoliyatini qayta boshlayotgan korxona va tashkilotlar bozor va savdo majmualarida dezinfeksiya ishlarini hamda de sanitariya nazoratini kuchaytirish kerak qoraqalpog'iston respublikasi vazirlar kengashi viloyatlar va toshkent shahar hokimliklari tegishli tuzilmalar bilan бригалекта тиббиот, санитария, эпидемиология, ходом лары, huquq targ'ibot va mahalla vakillari ishtirokida uyma uy yurib faol tushuntirish ishlarini olib borish kerak aholiga xizmat ko'rsatadigan bevosita muloqotda bo'ladigan barcha muassasalar xodimlarini koronavirus bo'yicha muntazam testdan o'tkazish amaliyotini kengaytirishimiz kerak virusning yengil shakllari aniqlangan yoki kasallik alomatlarisiz o'tayotgan fuqarolarni uy sharoitida tibbiy nazoratda ushlash va davolash amaliyotini yo'lga qo'yishimiz kerak albatta iqtisodiyotni tiklashimiz kerak ishchi joyi tashkil qilishimiz kerak lekin bu baloni hech qachon unutmashimiz kerak bu balo boshimizga uch oylik juda og'ir yo'lda o'tdik biz odamlarimiz o'zini farzandlar nevaralar qo'shnisini qarindoshini sog'lig'ini o'ylash kerak umuman har bir rayon to'rtta sektor rahbarlarini ogohlikka da'vat etaman hali xotirjamlikka hech qanday asos yo'q faqat qattiq karantin normalariga e'tibor berib chora tadbirlar qilsak bu holatdan eson omon chiqib ketamiz